Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan mamlakatimizda xotin-qizlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularni ijtimoiy, iqtisodiy va siyosiy faolliklarini oshirish, bandligini ta'minlash, tadbirkorlikka keng jalb qilish borasida keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilmoqda. Ayni paytda 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayramini keng nishonlash va yuqori saviyada o'tkazish, shuningdek, ayollarni e'zozlash, ezgulik va adolat mezoni degan g'oya ostida joriy yilning 3-10 mart kunlari barcha hududlarda xotin-qizlarni e'zozlash haftaligi ko'tarinki ruhda o'tkazilmoqda. Ta'kidlash joizki, bildirilgan fikr va mulohazalarni inobatga olgan holda kam ta'minlangan, ko'makka muhtoj bo'lgan oilalarga yordam ko'rsatish ishlari olib borilmoqda. Bugun Surxondaryo viloyatining Termiz shahridagi Saxovat mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi ko'makka muhtoj oilalar holidan xabar olinib, ularga bayram munosabati bilan mahalla xayriya jamoat fondi qoshida tashkil etilgan Saxovat va ko'mak jamg'armasi tomonidan sovg'alar topshirildi. Aytish kerakki, joriy yilda mahalla xayriya jamoat fondi qoshida tashkil etilgan Saxovat va ko'mak jamg'armasi tomonidan 29 nafar fuqarolarga sog'lig'ini tiklash maqsadida 134 million so'm moliyaviy yordam ko'rsatilgan bo'lsa, 31 nafar ayollarimizga oilaviy sharoitini yaxshilash maqsadida 295 million so'm moddiy ko'mak berildi. Respublikamiz bo'ylab xotin-qizlarni e'zozlash haftaligi bo'lib o'tmoqda. Bu jarayon mana bugun Termiz shahrida Saxovat mahallasida bo'lib o'tmoqda. Bizning mahallamizdagi xotin-qizlarimizni yotib qolgan keksan onaxonlarimizni 8 xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan tabriklash maqsadida mahalla xayriya jamoat fondi mahalla boshqaruvi bilan hamkorlikda amalga oshiryapmiz. Yurtimizdagi barcha xotin-qizlarni 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan muborakbod etaman. Xayriya ishlaridan so'ng bayram shukuhi mazkur hududda joylashgan 8-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida O'zbekiston umumiy uyimiz shiori ostida millatlar aro do'stlik va hamjihatlikni mustahkamlashga qaratilgan tadbirga ulandi. Ushbu tadbirda o'quvchi yoshlar turli xil millat va elatlarning milliy liboslari, raqslarini ijro etishdi. Bu ham albatta yurtimizda millatlar aro hamjihatlikni yanada mustahkamlashga xizmat qilishiga shubha yo'q. Bu kabi olib borilayotgan ezgu ishlar yurtimizda hamisha davom etadi. Zero vatanga va xalqga sadoqat bilan xizmat qilish oldimizga qo'ygan oliy maqsadlarimizdan biridir.